O'tgan safar ulgurmay qolgan obunachilarimizga bu safar hurmatli obunachilar yana yangi partiya bo'g'oz suvli qo'ylarimiz hamda enabola qo'ylarimiz keldi. Buxoro enamarka qo'ylari, qoraquloq qo'ylari. Hurmatli obunachilar bugun 20-noyabr hafta kuniga bugun dushanba. Bugungi videoroligimiz Buxoro viloyatidan bo'lyapti. Ishqibozlariga mana obunachilarimizga udarlaridan, zo'rlaridan keldi. Bo'g'ozlari ham bor, 2tadan, 3tadan tug'ilgan ena bolali qo'ylarimiz ham bor. Hurmatli obunachilar, eng qizig'i narxlari ham hamyonbob narxlarda. O'zbekiston bo'ylab dastavkalari bor. Xo'p, aytilgan narxlardan kami ko'sti bor. Yakat us kanalidan telefon qilyapmiz sizlaringiz, sizlarga albatta chegirmalari bilan qilib qo'yib berishadi. Hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha kuzatinglar. Bir 5 partiya ena bolali qo'ylar bor. Keyin bir 20 tadan oshiq yana bo'g'oz suvli qo'ylarimiz keldi. Hurmatli obunachilar, videolarimizga bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar, bizdan yiroqlashmanglar. Mana bo'g'oz qo'ylar, mana suv jelatini tayyor. Endi 3 ta toyfoni bor, endi 2 tali toyfoni bor. Narxi 2600 ming so'mdan. O'zbekiston bilan dastavkasi ichiga. Egzakchilar bo'lamiz. Yana qadam joylar, 1-chi, 2-chi, 3-chi tovushi. Narxi 2600 ming so'mda. Soni 5-ta. Ikkita bachalik. 18-chi qorin. Bo'g'iz bachalari 52-lik bo'g'izdagi. Narxi 6 million so'm. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichiga. Ana 3ta bachalik, 3ta bachasi ham urg'ochi. Ona 2-chi qorin chorqoy. Ona ham bo'g'iz, bachalari ham bo'g'iz buni. Ona yelin qilgan. Narxi 10 million so'm, O'zbekiston bilan dastavkasi ichiga. Uchta bachalik, uchta bachasi ham urg'ochi, onasi 3-chi qorin yelin qilgan qo'yib tayyor bo'g'iz. Bachalari 50-lik bo'g'iz. Narxi 9 million. O'zbekiston bilan dastavkasi ichiga. Mana 3ta bachalik, 3ta bachasi ham urg'ochi, onasi 3-chi qon. Onasi bo'g'iz yelin qilgan uchi. Narxi 10 million so'm. O'zbekiston bilan dastavkasi ichiga. Bachalari 50-lik bo'g'iz. Mana 3ta bachalik, 3ta bachasi ham urg'ochi, onasi tayyor bo'g'iz yelin qilgan 3-chi qon onasi. Bachalari 50-lik bo'g'iz. Narxi 8 million. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichiga. Uchta bachasi ham urg'ochi. Ana 3ta bachalik, 3ta bachasi ham urg'ochi. Onasi 2-chi qorin chorqoy. Onasi ham bo'g'iz, bachalari ham bo'g'iz buni. Onasi yelin qilgan. Narxi 10 million so'm. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichiga. Balasın musun numara? Balasın yok kaydakin kelen sana. Böyle. Ana ki. İki de baca sonu ya. Bırınlar bırma da uçağım çizsi sonra. Kıyı kima. Ana. Bilmiyorum hatta ki. Tamam otur tut tut. Ona sen yavaş üçüncü koru. İki de başlayalar kartinka çekiyor ya. Tuzla tuzla koru. Ana bitti sana. Okay. İşte bacası. Bacası kaç kolu bitersin mi onaca? Kıyı ikinci kolun. Çoğru kıyı. Çiz kazık. Bacalar ya. Bacalar ya.